Assalomu alaykum barchaga. Andijon Tunikafon kanalidasizlar, do'stlar. Bu ishimizni, xudo xohlasa, Marhamat shaharida qilib beryapmiz. Kimgaki yoqqan bo'lsa, bir dona like tugmachalarini bosib, поддержка qilib turasizlar. Xudo xohlasa, mana shunaqa ko'rinishda qilib berdik, do'stlar. Hozir esa hali beri to'liq bitgani yo'q. Hali mana bu trubalarni, truba suvlarni tushirib beramiz. Robotlarni ham tepalarini chiroyli qilib, xudo xohlasa, qo'ldan kelgancha go'zal holda qilib berdik. Endi, xudo xohlasa, uyda egasi travertinni bitirsa, xudo xohlasa, yana ham, xudo xohlasa, ishlarimiz yana ham ochiladi. Xudo xohlasa, mana ko'rib turibsizlar, qoshli fasonimizdan foydalanganmiz. Tarnovini ham qo'yib berdik. Bu tarnovimizni metrini, 1 metrini 60 ming so'mdan tarnovimizni qo'yib berdik, do'stlar. Xizmatlarimiz vodiy bo'ylab, sizlar vodiydan kelib bo'lsanglarki, bemalol sizlar buyurtma bersanglar bo'ladi. Xudo xohlasa, mana bitta burchagimiz qoldi. Mana burchagimizni yopyapmiz. Xudo xohlasa, mana ko'rib baho berasizlar, do'stlar. O'ta go'zal bomba bo'lib chiqdi, inshaalloh. Hozir mana karnizimiz mayitimizga yetib qoldi. Xudo xohlasa, mayda chiroyli qilib olib kelib qo'ysak, xudo xohlasa, go'zal bo'lib bitadi. Nomerlarimiz 93 kodi bilan 067 11 44, 94 kodi bilan 432 61 61 raqamlariga bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Xudo xohlasa, inshaalloh, keyin navbatda ishimiz sizlarni xonadoninglar bo'lishi mumkin. Mana burchakni ham mana yopib beryapti, mana reykalarni to'qib, xudo xohlasa, go'zal holda qilib beryapmiz. Arzisa, do'stlar, bir dona like tugmachalarini bosib, obuna bo'lib qo'yishni unutmaymiz.